futbolda maydalagan shisha parchalarini bola qo'llarini maydalab olishga harakat etsin. Sizlardan qarshi bo'lsin albatta. Polvon yigitdan ajoyib tomoshalar. Sizlar uchun ayzlar marhamat. Barakalla. Ha, mayli. Rahmat. Endi aytga so'ramaysiz, qon chiqdi, yorug'lik hisoblanadi. Shu holatda qo'li bilan urdirmayman, qo'li yirtilib ketdi. Endi bola bormi biri? To'rtasini, beshisini to'qiydigani ko'p emas. 10 ta bola chiqib kelsin. Bormi? Sizlar uchun azizlar marhamat. Rahmat. Ukalar, bitta gapni aytay, chemodonni ko'taringlar. Boshni ko'tarmanglar, kelishdingmi? Agar boshini ko'tarsang, nariga mahallaga borib tashlaydi. Foyzoldan qarayapti, kelishdingmi? Boshni ko'tarmaymiz. Chemodonni faqat yerga tushirmanglar. Oxirda turgan bola baland endi 5 minut. Baland aka. Birinchidan. Tayyormiki? Ha, aynan. Labbi? Ha. Ukajon, sen birinchisi. Salgina pasay. Aytdim-ku. Mana shunday. Bo'la. Yo, silamas. Mana orqada. Ikasi ko'tar chemodonni. Ko'tar. Ko'tar. Bo'la. Ha, bo'la tegma, mayli. Tayyormiki? Ko'tar. Qaytarmasdan Alloh yor bo'lsin, pulsa zamon o'tgan bo'lsin, bas endi, qani? Iye. Men ustan akraba saltanat shishaga tushasiz dedim. Bu qiz bolaga o'xshab